Assalomu alaykum qadrli muxlislar, sizlar bilan futbol yangiliklari. Angliyaning Manchester United klubi yangi futbolchi Andrea Onanaga 24-chi raqamni bergani aytilmoqda. Endilikda Manchester Unitedning barcha turnirlarda Onana 24-chi raqamda maydonga tushadi. Hamyurtimiz Eldor Shomurodov Italiyaning Cagliari klubi jiddiy qiziqish bildirmoqda. Xususan aytganda, Cagliari hali Romaga rasmiy taklif bilan chiqqan emas. Xorvatiya milliy terma jamoasi bosh sardori Luka Modrich Xorvatiyada 7-chi marta mavsumning eng yaxshi futbolchisi deb topildi. Manchester City klubi Erling Haalandning 23 yoshga to'lganligi bilan rasmiy tabrik bilan chiqdi. Biz ham Erling Haalandga uzoq umrlar va statistikasi yaxshi imkoniyatlar tilab qolamiz. Xayr, hisob-salomatlik sizlar bilan bugun futbol kanali bo'ldi.